kattagina oila yig'inlarga tayyorlasa bo'ladigan barakali listli qirg'ichli pirog. Ishimizni un bilan xona haroratida yumshagan milter 80% li breakfast mahsulotini urvoq qilishdan boshlaymiz. Kefir yoki smetanaga ichimlik sodasini solib aralashtiramiz. Urvoqli massaga smetana hamda tuxum sarig'ini solib xamir holatiga keltiramiz. Xamirni ikkiga bo'lib, muzxonaga 1 soatga yuboramiz. Muzlab qotib olgan bir bo'lak xamirni listga qirg'ichdan chiqaramiz. Keyingi jarayon bizet tayyorlash jarayoni. Tuxum oqi bilan shakarni pik holatiga kelgunicha yaxshilab ko'pirtiramiz. Tayyor bizeni xamir ustiga tekis qilib yoyib olamiz. Yanada mazali bo'lishi uchun yong'oq sepamiz. Ustidan qolgan bir bo'lak xamirni qirg'ichdan chiqarib, ustalarini tekislab 160 gradusga 1 soatga duxovka yuboramiz. Sovigan shirinligimiz ustiga milter quyultirilgan sutlarini quyib, ustiga fistashka sepamiz. Issiqqina choyla bilan shirinlikni dasturxonga tortamiz.